Pul hayotimizda muhim ahamiyat kasb etadi. Buni bilamiz, ammo bugungi kunda hamma zamonlardagidek uni topishni va sarflashni yo'llari son jihatdan ko'pchilikni tashkil qiladi. Turfa olam, hozir e'tiboringizga shunday antiqa pul sarflash va topish yo'llari haqidagi ma'lumotlarni taqdim etadi. Kaliforniya shtatining Santa Ana shaharchasida mahbuslar sutgacha o'zlari o'tirgan kamerani chiroyli va bezatilgan, shuningdek toza bo'lishini istasalar, kuniga politsiya mahkamasiga $90 pul to'lashlari kerak. Buni qarangki, o'rinbosarlar faqat futbolda emas, oilada ham bo'lar ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarida farzandlar uchun o'rinbosar ona yollash $24,000 tashkil etsa, Hindistonda mazkur ish, ya'ni o'rinbosar ona yollash $8,000 turar ekan. Bu siz uchun tushunarsiz tuyular, ammo amerikaliklar buni darrov tushunishadi. Ko'pchilik o'z sog'lig'i to'g'risida qattiq qayg'uradiganlar bu mamlakatda oilaviy shifokorini juda qadrlaydi. Oilaviy shifokorlar vaqti-vaqti bilan mijozlarni almashtirish maqsadida telefon nomerini almashtiradi, ya'ni sotadi. Bu esa uni sotib olgan doktorga yangi va tayyor mijozlar beradi. Nomer olib sotish esa $1,500 $25,000 narxgacha baholanadi. Amerika Qo'shma Shtatlarida davolash uchun ishlab chiqarilgan, ammo omma sotuvga qo'yilmagan, sinalmagan preparatlarni qanday ta'sir qilishini bilish uchun sinovchi ichuvchi bo'lish ham katta boylik keltirar ekan. Boshlang'ich narx $7,500, biroq trik qolsangiz undan ham ko'proq olasiz. Sayohatga otlangan oilalar yoki juftliklarga yo'lni ko'rsatish, ya'ni o'sha yerga olib borib qo'yish soatiga $8,000 turar ekan. Bunday odamlar Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zlari yo'l belgisiga yozilgan xaritalar tagida kunning yarmigacha mijoz kutib turar ekan. Vashingtonda biror narsaga navbatda turmaslikni xohlasangiz, unda o'rningizga odam yollaysiz. Unga faqat soatiga $36 pul to'laysiz, xolos. Amerika Qo'shma Shtatlarida yangi turdagi yollanma ishchilar, aniqrog'i harbiylar ish boshladi. Ular kuniga $1,000 evaziga o'rningizga Afg'oniston yoki Somaliga urushga borib keladi. Bu shartnoma asosida yo'lga qo'yiladi.